bismillahi rohmanir rohiym bu tabarruk zot hoja muhammad orif al ar revgari hazratlari shu shofirkon tumanining revgar mahallasida tug'ilib o'n ikkinchi o'n uchinchi asrlar orasida asosan yashab o'tgan zot bu kishini hayot yo'llari asosan korlari dehqonchilik bilan bog'bonlik bilan shug'ullangan bo'lib kunduz kunlari halol mehnat bilan dehqonchilik qilarkanlar kechqurun chog'i ustozlari abduxoliq gvijdoniy hazratlariga shogird tushib shariat va tariqat ilmlarini puxta egallagan zot ekanlar ilm o'rganayotgan jarayonda orifnoma asarida keladi ilm o'rganayotgan jarayonda hazratni uyqu bosar ekan, mudro bosar ekan, shundan g'aflatda qolmaslik maqsadida sergak tortib xushyor bo'lishlik maqsadida ko'zlariga tuz ishqalab uyqularini qochirar ekanlar va ilmni puxta egallagan zot ekanlar hazrat juda chiroyli inson go'zal inson Oyda o'xshatib bir joyga o'tirsalar atroflarini xushbo'y hidlar o'rab olar ekan mushkambar hidlari o'rab olar ekan shu jihatdan xalq tomonidan bu kishini olqishlab oyga o'xshatib oydak go'zal inson deb mohi tobon degan nom ham berilgan hoja muhammad orif ar mohi tobon hazratlari bu tabarruzotni ilmi meroslari bizni qo'limizga yetib qolgan orifnoma asari kelgan orifnomada asosan insonni ilm o'rganishga o'rgangan bilimga amal qilishlikka va har bir amalni ixlos bilan bajarishga chaqiriladi uchta narsa ilm amal ixlos bitta qalbga jamlansa u qalb sohibi komil insonga aylanadi deb nasihat qiladilar bu kishining g'oyalari bitta dil bayori dasbakor ya'ni naqshbandiy tariqatini asoslab bergan pirlarimizdan ikkinchilari sifatida qad kadır, qadrlanadi tariqat ahillari ko'p bilasiz turkistonda ahmad yassaviy xorazmda najmiddin Kübra kubroni kubraviya tariqatlari va buxoro sharifda bahovaddin naqshbandiy quqaddasasirruhunin nomlariga qo'yilgan naqshbandiy tariqati mashhur bu butun butun dunyo bo'ylab keng tarqalgan va musulmonlarni qalbidan o'rin olgan tariqat bu nimasi bilan mashhur bu har bir zamonda har bir makonda har bir insonga ma'qul kelishligi bilan ya'ni qalbingiz ollohga bo'lsin qo'lingiz halol mehnatda bo'lsin degan g'oyani ilgari surgan zot ekan bu majmuamizni bir ming to'qqiz yuz o'ninchi yilda buxoroning so'nggi amiri said amir olimxon tomonidan qurilib ziyoratgohga aylantirildi kommunistik partiyasi tuzum davrida bu yerlar bir e'tibordan hammamizga ma'lum sir emas e'tibordan chetga qolgan holatda edi xudoga shukur mustaqillikka erishganimizdan keyin mana hozirgi prezidentimizni tashabbuslari bilan shu kishini bizga bo'lgan alohida e'tiborlari tufayli obod maskanga aylantirib mana katta ziyoratgohga aylantirib qo'yilindi hozir eshikdan chiqishligimiz bilan o'ng tarafga jome masjidi va chap tarafga hazratni ruhlariga atab qilingan muzeylar tashkil qilindi hazrat o'zlari dehqon bo'lganliklari uchun atrofimizda mana bog' va charbog'larni tashkil qilib qo'yilindi qisqacha ma'lumotlari demak mana shundan iborat ekansaid ota jome masjidi imom xatibi luqmon isoyev Yeah, mana hazrat xo'ja uh, orifrai mohit obon uh, darhaqiqat bu kishi yeia ikkinchilari hazrat abduholiqvich duvoniyni shogirdlari va o'z navbatida hazrat u kishidan ko'p yillar ilm o'rganib tahsil olib orifnoma uh, asar yozib qoldirib mana shu orifnoma asarini bugungi kunda o'qiydigan bo'lsak aynan biz uchun aynan bizni avlod kelajagimiz yoshlarimiz uchun yozilgandek go'yo odam bir shu fikrga boradi hazrat shu orifnoma asarlarida odob pok insonlar ziynati deb aytadilar bitta o'gitlarda shu keltirilgan odob pok insonlar ziynati demak inson qachon odobli axloqli u inson pok bo'lsa toza ozoda bo'lsa poy tahoratda yursa odobi bilan go'zal odobi yaxshi bo'ldi xulqi atvori yaxshi bo'ldi bilingki undan yomonlik chiqmaydi u albatta el uchun yurt uchun din uchun xizmat qiladi el yurtini ravnaq uchun xizmat qiladi halol mehnat qiladi va shu halol kasbmkor bilan oilasini ro'zg'orini tebratadi hazrat yana bir chiroyli o'gitlari bor u kishi aytadilar "Men sizlarga aytaymi olloh sevadigan banda kim deganda shogirdlarga aytadilarki olloh sevadigan banda Alloh yaxshi ko'rgan banda u shundayki mehnat qilgay halol mehnat qilgay va mana shu mehnatidan kelgan daromadga shukur qilgan mana shu olloh sevadigan eng yaxshi ko'rgan bandalardan deb hazrat aytadilar inson bugungi kunda mehnat qilsa kam bo'lmaydi mehnat halol mehnat qilsa ro'zg'ori oilasi tinch bo'ladi inshaalloh alloh va taolo hazrat xo'jarifni ruhlarini shod qilsin bu haqlariga qur'on o'qib doim duo qilamiz mana bu ko'rib turgan majmualarimiz muhtaram prezidentimizni tashabbuslari ikki ming o'n sakkizinchi yilda buxoriy sharifga tashriflaridan kelib chiqib bu ishlar boshlangani di mana ikki yil mobaynida shunday bir ko'rkam chiroyli joyga aylantirildi bu katta ishlar bu yerga amalga oshirildi inson ko'zi ko'rib quvnab xursand bo'ladigan darajadagi katta ishlar amalga oshirildi albatta bu uchun yaratgan allohga besob shukurlar aytamiz muhtaram yurtboshimizni alloh jonlarini salomat u kishini atrofidagi barcha rahbariyatni olib borayotgan ishlariga yaratganni o'zi omad zafar bersin Va Hz Hakları gibi Kur'an ile vaat ettiğin dua et ki kıyıseği inşa billahi minash-shaytanir-rajiim. Bismillahi r-Rahmani Ya.

bu o'qilngan <muchun> oyat karma savoblari o'zing rizoliginglar avvalo payg'ambarimiz ani hazrati muhammad mustafa al alayhi vasallam ahli baysooi ikromlar xususan yetib ker naqshmanlarda hazrati xo'ja orif aziratlarga adqili rahmat qilib, ixlos bilan bu dargohlarga ziyoratga aziz mehmonlarimizni ziyoratlarini qabul murodlarini osil olib borayotgan ishlarga Alloh o'zing zafar omad bergin mana bir yaxshi ishlarni xayrli ishlarni boshlabdilar allohim bu xayrli ishlarga o'zing ko'makchi o'zing madadkor bo'lgin el yurtimiz tinch yurt boshimizni talajonlarini salomat etib el xalqimizni boshidan turli kasallik illatlarni allohim o'zing ko'targin o'zing parvaryo panohingni asla kelayotgan Navruz olam bayramlari hammalarimizga muborakbod butun yurti xalqimizga hayr muboraklik xayrli qilgin inshoalloh vasalallolo hayr egamberdiv mirjon xo'ja orif aji masjid imom xatibi rahmatsalombo'linglaruhun u uchun al uchun